Aytganimdek, o'sha 64 kilogramm vazn toifasida bo'lib o'tmoqda ushbu qarama-qarshilik. Albatta, qiziqarli jang bo'ladi. Bir tomonda Konor Makgregorning do'sti, ikkinchi tomonda esa bizga begona bo'lmagan Farid Alibabazade. Farid Alibabazade Anvar Abdullayev bilan jang qilganda aynan uning do'sti oktagon o'rtasida to'qnash kelishyapti. Hozircha o'sha tekshiruv ishlari amalga oshyapti. Zaif jihatlar o'rganilmoqda. Tavakkal qilmoqchi emas har ikkisi. Low kick bilan boshladi Ro'ziyev. Takedownga darhol harakat qilyapti. Bo'y borasida anchagina ustunlik bor Abdul Fahadda. Aynan Bahrom Ro'ziyevning yagona mag'lubiyati ham o'sha submission orqali bo'lgan, ya'ni takedownda. Shu sababdan hamyurtimiz o'zi stoykadagi janglarni afzal ko'radi. Nayza ligasida o'tkazgan edi ushbu jangni. Juda yaxshi harakat qilayotgan Bahromjon Ro'ziyev aynan o'sha uslubga tushib qolgan. Albatta bugun o'sha mag'lubiyatdan kerakli xulosa chiqarib olgan hamyurtimiz va umid qilamiz chiroyli g'alabasi bilan barchamizni xursand qiladi. Jigar qismiga yaxshi zarbalar yo'llayapti klinch holatdan turib Bahromjon. O'sha klinch holati davom etyapti hali ham. Aylanib chiqib ketsa bo'ladigan vaziyat, mana imkoniyat bo'ldi endi Bahromjon. Ha, mana shunday tarzda. Menimcha, aylanib chiqmasa ham yetarlicha talofat yetkazyapti raqibga mana shu holatda turgan bo'lsa. Mana bunday, mana shunday tarzda aylanib o'tish kerak. Baribir vaziyatni o'z tomoniga og'dirish kerak, Shohrux. Unday talofat baribir faollik Abdul Fahadga yozilaveradi. Chunki pozitsiya nuqtai nazaridan u qulayroq. Endi esa Ro'ziyev Yanglishmasam, mana bunday nazorat uchun anchadan buyon ballar berilmay qo'ygan. Jang parterga ko'chadimi? Yo'q. Hozircha bermayapti Abdul Fahad. Albatta, bo'g'ish uslublardan ehtiyot bo'lish kerak, gilotinalardan. Hozir takedownga Bahromjon harakat qilyapti va bir oyoq deyarli yerda. Bu holatda zarbadan ehtiyot bo'lish kerak albatta. Oyoqlarni ushlaganda yuz ochiq bo'ladi. O, mana takedown amalga oshadimi? Oshdi. Oxiriga yetkaza oldi. Gard holati. Mana endi asta sekin zarbalarni yo'llayversa bo'ladi. Nazoratni yaxshi amalga oshirgan holda, ha, tanaga, boshga. Hozircha yaxshi himoyalanyapti Ozarbayjon vakili. Qulflab olgan. Agar olgan, qo'lini chiqarib olsa, harakat qiladi hozir. Mountga o'tishga harakat qilmoqda, lekin qarang, oyog'ini uzunligi qo'l kelyapti Abdul Fahadga. Yaqin masofada hozir zarbalar yo'llanyapti. Ikkala jangchi ham harakat qilyapti zarba berishga. Ha. Bir qo'lini qulflab olishga harakat qilyapti Ro'ziyev, lekin bermayapti hozircha Abdul Fahad. Mana shunday tarzda, ha, kerak. Mana shunday zarbalar kerak. Bahromjon Demak, aktivlik so'rayapti referi. Hozir stoykaga qaytaradi agar mana shunday davom etadigan bo'lsa jang. Bosh qismiga ham ko'raylik zarba. Hozir lekin to'g'risi juda stoykaga qaytaradigan holat bo'lmadi menimcha, chunki harakat qilayotgan. Albatta, nega bunday qarorga keldi referi, to'g'risi men tushunmadim. Zarbalar bor edi. Qizza zarbasi, mana bu yerda yana bir harakat takedownga, lekin soniyalar kam. Iloji boricha kuchni tejash kerak bu yo'lga. Ha, kuchni teng taqsimlash lozim. Va shu pallada birinchi raund o'z poyoniga yetdi. Ha, ustunlik hamyurtimiz tarafida bo'ldi deb bemalol ayta olamiz, chunki ma'lum bir muddat parterda nazorat qila oldi, takedown bor. Albatta, TK bu MMA bizning shaxsiy fikrimiz. Ko'rdik o'sha bundan avvalgi jangda biroz taxminlarimiz o'zini oqlamadi. Shunday. Demak, TK MMA vakillari Mirafzal Ahtamov hamda Feruz Usmonov. Feruz Usmonov aynan Bahromjon Ro'ziyevning burchagida. Farid Alibabazade ham o'z do'stiga yordam ko'rsatyapti. Mana bu esa takroriy lavhalar. Takedownga raqib harakat qilganda, ya'ni ozarbayjonlik jangchi, lekin oxir oqibat takedown Bahromjonniki bo'ldi. Секунданты. Demak, ikkinchi raund boshlanyapti, do'stlar. Oson jang bo'layotgani yo'q albatta hamyurtimiz uchun. Hujumga o'tdi. Ehtiyot bo'lish kerak. Side kick. Yaxshi, yaxshi zarba. Umuman olganda jarohat yetkazuvchi zarbalar O'sha- hisobida shu topligida menimcha top 3 da turadi. Ian Gerri bilan Shavkat Rahmonovning jangini ko'rgan bo'lsangiz, aynan mana shunday zarbalar qiynagandi. Shavkat Rahmonovni aynan mana shunday zarbalar 3 yilga safdan chiqardi, umuman kamar da'vogarligidan chiqarib yubordi va UFC reytingidan o'chirib yuborildi. Va mana shu aynan side kick zarbasi haqida gap ketyapti. Qanchalik xavfli ekanligini menimcha sezyapsiz. Bizda esa allaqachon boshqa epizodlar boshlangan. Hozir pozitsiya uchun kurash, Bahromjon ustunlik qilishga harakat qilyapti. Back mountga o'tib Yo'q. ketishga harakat qildi, lekin bermayapti, bermayapti. Tan olish kerak, yaxshi himoyalanyapti Abdulfahad. Endi Bahromjon bermasligi kerak. Ha, albatta. Oyoqlarini ushlab olgan hozir. Qo'llarini yechishga harakat qilyapti. Ah, ah. So'nggi pallada ushlab qoldi Abdulfahad. Mana endi to'la to'kis takedown Abdulfahad hisobiga yozilyapti. Bahromjon harakat qilyapti albatta, chiqib olishga. Albatta endi tabiiyki Bahromjonda kuch ko'proq ketadi, chunki u ham himoyalanishi kerak, ham chiqishni o'ylashi kerak. Abdulfahad esa shunchaki zarbalar berib raqibni nazoratda ushlasa bo'lgan. Mana endi referiga e'tibor qaratamiz, do'stlar. Mana shunday vaziyat. Qulflab oldi Ro'ziyev. Turib olishga ham yaqin keldi, lekin o'xshamadi baribir. Mount holatiga o'tib ketmasa bo'lgani. Deyarli oyoqqa turishga yaqin turibdi Bahromjon. Menimcha Ha. turib olsa kerak. Ha. Albatta, albatta oyoqqa turib olish kerak. Biroz harakat qilsa turib keta oladi. Menimcha hozirgi Bahromjon pozitsiya ham o'zi yomon emas endi. Yotgandan ko'ra yaxshiroq pozitsiyaga chiqib bo'ldi. Bo'ldi mana. Ana endi bir referidan endi rozimiz. Demak, jang stойка ga ko'chyapti, do'stlar. Ha. Oldi qo'l. Ro'ziyev. Yana kurash, yana kurashga o'tyapti Ro'ziyev. Lekin biroz стойка da jang o'tkazgani ma'qulmidi degan fikrdaman. Raqibni o'zi kurashga otilyapti ko'pincha. Shu sababdan menimcha baribir otiladi degan zaylda birinchi men qilib qo'ya qolay shu takedownni dedi Bahromjon. Hozir Yaxshi vaziyat. Bir oyoqni tutib olgan. Lekin takedowndan himoyasi yomon emas. Abdulfahatni ko'rinib turibdi bu. Ha, Bermadi hozir Bahromjon, raqib takedownga harakat qilib ko'rgan. Mana endi tizza zarbasini bersa bo'ladi. Lekin bunday qarorga kelgani yo'q. Tizza zarbasi Berdi, beryapti, berdi. Berdi. Albatta. Yo'q. Oh, biroz, Qoidaga zid biroz zarba bo'ldi. Taqiqlangan zarbani berib yubordi-da. Biroz taqiqlangan zarbani berib yubordi. Ko'ramiz, qanday qaror qabul qilinadi. Agar jarohat jiddiy bo'lmasa, Menimcha unchalik jarohatbop zarba bo'lmadi. Adashmasam, ikki marta berib yubordi. Yo'q, bir marta shu noqonuniysi bir marta bo'ldi, qolgani qonuniy. Ko'ramiz, barchasi joyida bo'lsa, jangni davom ettira olishini bildirsa, jang davom etadi. Agar o'sha Pyotr Yan Aljo Sterling jangini yodga olsak va raqib og'ir ahvoldaman degan bahonani qilsa, balki Yo'q, menimcha turyapti ozarbayjonlik jangchi, jangga tayyor. Faqat bizdan bal olib tashlanmasa bo'lgani desam mana. Eh. O'sha haligi bir ogohlantirish berilsa ham bo'lardi. Yaxshi, kuchli low kick Ro'ziyev. O'ng qo'l Abdulfahat. Oh, oh, Oldinga qarang. boryapti, zarbalar bilan oldinga boryapti. Seriyalarni amalga oshiryapti Abdulfahat. Uppercut zarbalarini ko'rdik, anchagina xavfli yo'naltirildi, lekin Ro'ziyev ko'ra oldi ushbu zarbani. Oldinga boryapti. Mana ikkilik zarba Ro'ziyev. Ha. Bal ochko olib tashlangani biroz ko'ngilni xira qildi, to'g'risi. Ikkinchi raund demak nihoyasiga yetyapti. Endi albatta ochko olib tashlanganini inobatga olsak, bu raund Abdulfahat hisobiga yozildi, do'stlar. Barchasi 3-raundda hal bo'ladi. Tom ma'noda hal qiluvchi raund bo'ladi, do'stlar. O'zi ikkinchi raund biroz qiyin kechdi. Muhimi 3-raundda mana shu bor potensialni ko'rsatib, 3-raundni o'zimizniki qilish va endi bilib ham bo'lmaydi-da, mana bundan avvalgi jangda, to'g'rirog'i Salomon Devin jangida biz kutgan natija bo'lmadi hakamlar qarori. Shu sababdan hakamlar qaroriga uzoq bormaslik kerak, jangni muddatdan avval yakunlashga harakat qilish kerak. Mana Mirafzal Ahtamov ko'rsatmalar beryapti. Feruz Usmonov. Feruz Usmonovning kurashi juda ham kuchli bo'lgan va albatta MMA musobaqalarini muntazam kuzatib borgan muxlislar yaxshi biladi. Hozirda TK MMA Fit zalida murabbiylik qilmoqda ushbu jangchimiz Mirafzal ham. Ahtamov PFL jangchisi ekanligini eslatib o'tish joiz albatta. Hozir esa bizda 3-raund start olyapti. Takedownga darhol harakat qilyapti. Bermaslik kerak. Yaxshi, mana bunday tarzda tizza zarbalarini ishga solgan holda oyoqni ishdan chiqarsa bo'ladi. Yaxshi vaziyat, ajoyib, ajoyib uslub back mount. Bahromjon muvaffaqiyatni davom ettirish kerak. Yaxshi. Bitta oyog'ini o'tkazib oldi. Mana endi ikkinchisi bo'g'ish uslubiga o'tib ketadimi? Hozircha bermayapti Abdulfahat. Qo'llarini ushlab olgan ikkala qo'lni ham va raqibni o'tgan safargidek og'darib yubormoqchi. Bermaslik kerak mana shu vaziyatda. O'tgan safar Bahromjon qolib ketgandi raqibni tagida. Shu safar o'tkazib olmaslik kerak. Yaxshi. Yaxshi. Har holda vaziyatni boy bermadi. Mana Qo'yishi endi mumkin. bo'g'ish uslubiga o'tib ketyapti. Yo'q, biroz qiyin. Bu holatda biroz qiyin. O'sha raqib ham bildi, qanday uslubga o'tayotganini Ha, va shunga albatta. qarshi uslub ishlayapti. Ah, tura olyapti Abdulfahat. Tura olyapti. Anchagina jismoniy tayyorgarligi yaxshi ekanligi ko'zga tashlanyapti. Ammo mana shu raundning boshi bizga menimcha yaxshi boshlandi. Hech shubhasiz. 1,5 daqiqa. Yaxshi, mana shunday zarbalar kerak. Davom ettirish kerak Ro'ziyev. Hali bor, hali bor. Hali 3 daqiqa bor. Bahromjon kuchni teng taqsimlash kerak albatta. Oyog'ini chiqarib olish kerakda Shohrux shu yerda. Chiqarib oldi ham. Mana shu vaziyatdan chiqib ketish kerak o'zi umuman. Iloji bo'lsa Ajoyib tarzda, ajoyib tarzda vaziyatni o'z tomoniga og'dira olyapti. Ha, charchadi Abdulfahad ham. Hozircha zarbalar bersa Yaxshi, bo'ladi. mana shunday zarbalar. Bir qo'li Ham o'chirilgan. merfislar ham kerak. Ha, mana shunday zarbalar. Demak, Abdulfahad referiga qarab qo'ydi, endi noqonuniy zarba beryapti degandek qildi, lekin yo'q, hozircha referi hammasi joyida dedi. Mana endi nazoratni boy bermaslik kerak. Mana shunday zarbalar ketma-ketligini davom ettirish kerak, nazoratni ushlab turish kerak. O'sha Xotanbek Boynazarov hamda Tahir Abdullayev jangini ko'rgan bo'lsangiz, aynan mana shunday tarzda g'alabaga erishgan edi. Shunchaki nazorat qilib, shunchaki zarbalar yo'llab, juda ham qiyin jang yo'llab, juda ham qiyin jangda chempionlik kamarini o'ziniki qilib olgan edi Boynazarov. Mana shunday vaziyatda hozir. Yaxshi, yaxshi himoyalanish pasaydi Abdulfahadda. Nazoratni yaxshi amalga oshiryapti. Ha, mana shunday bermaslik kerak. Yana orqasiga o'tib olish kerak. Bo'ldi. Zarbalar. Ortiqcha harakat kerak emas. Muhimi qonun qoida buzilmasa bo'lgani. Mana shu ball olib tashlanmasligi muhim. Chunki bu raund 100% yutyapti Bahromjon va agar hakamlar qarorigacha boradigan bo'lsa, aniq hakamlar qarori bizning foydamizda bo'ladi. Yo'q, Bekmanovga o'tmasdan shunday nazoratni amalga oshiraverish kerak. 1,5 daqiqa vaqt qoldi. Yaxshi, Bahromjon. Raqib ham o'zi anchagina motivatsiyasi menimcha o'chib qoldi. Chunki harakat biroz pasayyapti. O'sha qarshi Endi hujumga bo'lgan. Anchagina kuch yo'qotdi-da baribir Shohrux. Kuch endi ikkala jangchi ham yo'qotdi, faqat ulardan biri g'alabaga harakat qilyapti va bu Bahromjon ekanligi bizni quvontiradi albatta. Ha, so'nggi daqiqa o'tib boryapti do'stlar. Kardio, kardio birinchi planga chiqadigan vaziyatlar do'stlar. Demak, 25, 25 soniya, 25 soniya do'stlar. Ajoyib raund Bahromjon Ro'ziyev. G'alabaga yaqinmiz do'stlar. G'alabaga yaqinmiz. Bahromjon Ro'ziyev so'nggi 10 soniya. Hamon faol, hamon zarbalar yo'llashda davom etyapti hamyurtimiz. Albatta aktivlik bilan yakunlab qo'yish kerak va menimcha jang o'z poyoniga yetdi do'stlar. Ha, Bahromjon Ro'ziyev juda ham qiyin jangda ajoyib harakatlari bilan yodimizda qoldi do'stlar va bu hakamlar tomonidan ham e'tirof etilsa ajab emas. Oldindan biror bir fikr bildirishdan tiyilib turamiz, chunki ko'rdik bundan avvalgi jangda, lekin ishonch bilan ayta olaman Shohrux. Bir marta Garchi kuygan qatiqni ham puflab ichadi degani hozircha indamay turamiz. E'londan keyin albatta gaplashamiz. Ha, 3-raund to'la to'kis ustunlik. To'la to'kis ustunlik. Mana takroriy lavhalar, o'zingiz ko'rib guvohiga aylanishingiz mumkin. Nima deb o'ylaysiz? Demak do'stlar, ha, Abdul Fahad ham ajoyib jangchi ekanligini namoyish etdi. Mana o'zaro hurmat, jang o'z yo'liga, jang yakunlandi. Va bir-birini tabriklayapti. Chiroyli jang. Menimcha, ortda qolgan har bir jang ham muxlislarda yorqin taassurot qoldiryapti desam yanglishmagan bo'laman. Hali, do'stlar, bundan-da qiziqarli janglar bizni kutib turibdi. Va men eshitishim bo'yicha, hozir aynan o'zim ko'rganim yo'q, lekin menga kelgan xabarlarga ko'ra, umuman Mangu ligasi hozir YouTube'da o'zbek MMA ligalari ichida rekordlarni uryapti просмотр lar bo'yicha. Bu albatta Mangu qanday nufuzli liga ekanligini isboti bo'la oladi menimcha. Hozir esa bizga birozdan so'ng e'lon qilib berishadi rasmiy qog'ozlardagi sonlarni, ya'ni g'olibni. Mana mutaxassislarning o'zaro jang natijalarini hal qilayotgan palla. Tortishishi menga yoqmayapti shularni. Negadir nimanidir ustida tortishyapti. Menimcha, tortishish kerak emas. O'sha ochko olib tashlanganligi biroz o'ylantiryapti, do'stlar. Ha, agar ikkinchi raundda 10-8 berilgan bo'lsa, matematik hisob kitoblar ketyapti, do'stlar. Durang bo'lib qolish ehtimoli bor ekan, agar bundoq o'ylab qaraydigan bo'lsa. Lekin yutqizmasligi kerak Bahromjon. U yoqdan olib hisoblasa ham, bu yoqdan olib hisoblasa ham, meni to'g'risi matematikamga sig'mayapti yutqizishi, lekin durangga, agar o'sha ball olib tashlash bilan bog'liq holat bilan durang bo'lib qolish ehtimoli Shu yo'q. Matematikaga ham to'g'ri kelmayapti-da degan ibora bor-ku. Ha. Ana shuni yaxshilab yaqinlashtirishda ko'rib olaylik. 8 raqamini ko'ryapman. Qaysidir raund 8 qo'yilgan, lekin Ha, ikkinchi raund 10-8 berilgan baribir. Bir ochko olib tashlangan, 10 agar ochko olib tashlanmagan holatda 10-9 ko'ramiz endi. Ko'ramiz, ko'ramiz va umid qilamiz, ushbu jang g'olibi hamyurtimiz bo'ladi. 8 qo'yilgan bo'lsa, lekin ehtimol past. Hozir 8 raqamini ko'rdim, bu yaxshi emas. Demak, hayajonli daqiqalar, do'stlar. В этом поединке, по мнению судей, объявляется боевая ничья. Jangivor Durang. Ha, do'stlar. Ha, do'stlar. Yuqorida aytilganidek, demak, shu 8 degan raqamni shu bekor yozishgan ekanda. 9 9 qo'yilganda Bahromjon yutgan bo'lardi, lekin 8 aynan bizga durang olib keldi. O'sha ochko olib tashlanishi qimmatga tushdi, Bahromjon. Mayli, mayli, mayli. Albatta. Har narsada hikmat Lekin bor. Manada